bu maşinaga nima deyishgan tilojiz? Bu gaplarimi Cobalt bilan Hyundai'ga umuman aloqasi yo'q. Bugungi obzorimizda o'zbek bob bo'lgan mashina BYD Yuan Plus ketdi. Avtoparkovka tizimi qo'shilgan 4-inch pozitsiyasida bo'lmaydi. Boshnada obshiy kruговой 12 ta parktronik joylashtirilgan. 0 dan 100 gacha bo'lgan razgoni 703 sekundni tashkil qiladi. Eski Song Plus bilan solishtirganda ancha tezroq hisoblanadi bu. Zavoddan shuni qora aytib chiqarib berishyapti. Tonirovka qilishinglar ham shart emas. Bu nimaligini bilsanglar kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ko'pchilik bilmasa ham bu narsani hali. Men o'zim qo'limni qo'yib ko'rsatib beraman. Qolgan hamma joylari koja qilib ishlangan. Ko'pchilik buni gitarali mashina deb atirgan, endi bildim. Bu menimcha o'tirgan odam buni deflektor deb o'ylamasa ham kerak. 0% bilan ham deyarli 5-10 km masofani bemalol bosib o'tdi. 1 soat ichida 5% zaryadga to'ldirib berdi 1.8 kW. Ayollar parkovka qilishga juda ham qiynalishadi. Ayollar uchun juda ham qulay funksiya hisoblanadi. Sizlarga bonusimiz bor, o'sha orqasida turibdi, shuni ham ko'rsatib ketaman, ketdik. Bu mashina BYD Yuan Plus 5-inchi pozitsiyasi. Narxini boshlab aytib o'taman, faqat sizlardan bitta narsa talab qilaman, podpiska hamda like. Agar podpiska bilan like bosgan bo'lsangiz, mashinaning narxi 28800 dollar. Videoni boshlab aytib o'tganimdek, bu mashinada 5 ta pozitsiya bor, bu eng full flagship plus. Eng full pozitsiyasi. Qanaqa farqlari bor 4-inchi pozitsiyasidan, hozir video davomida ko'rib chiqamiz. Xo'p. Bo'lmasa obzorni boshlaymiz. Birinchi bo'lib mashinaning texnikskiy parametri, ya'ni texnik xususiyatlaridan boshlaymiz. Mashinamizda 208 ta ot kuchi bor. 208 ta yoki 205 ta edi. Aniq ma'lumotni videoni opisaniyasida yozib qo'yamiz. Yo 208 ta yoki 205 ta. Xo'p. Asosan bunga qo'shilgan narsalar avtoparkovka tizimi qo'shilgan 4-inchi pozitsiyasida bo'lmaydi. Ko'rinishdan qanaqa farqlab olishimiz mumkin deyishingiz mumkin, deyarli 4-inchi pozitsiya bilan ko'rinishi bir xil. Mana bu yerda parktroniklari bor. Parktroniklari yonlariga ham qo'yilgan. Bu avtoparkovka qilishga yordam beradi. Mashinada obshiy kruговой 12 ta parktronik joylashtirilgan. Faralari LED. Hozirgi chiqayotgan deyarli hamma elektromobillar LED farada harakatlanadi. Chunki akkumulyatorga ortiqcha tok quvvati talab qilmaydi. Balonlariga kelsak, balonlarda umuman o'zgarish yo'q. 4-inchi pozitsiya bilan deyarli bir xil qilib ishlangan. Xo'p, mashinamizning razgoni 0 dan 100 gacha bo'lgan razgoni 703 sekundni tashkil qiladi. Xo'p, Song Plus, eski Song Plus bilan solishtirganda ancha tezroq hisoblanadi bu. 510 km masofani bitta to'liq zaryadka bilan bosib o'tadi. Eski Song Plus bo'lsa 505 km bosib o'tardi. Endi tushunish kerak, buni gabariti kichkinaroq eskiga qaraganda, eski Song Plusga qaraganda gabariti anchagina kichkina. Yon chiroqlari keladigan bo'lsa, bu yerda NFC tizimi bor, ya'ni karta yordamida mashinani ochish, zavod qilish imkoniga ega bo'lasiz agar bu mashinani sotib olsangiz. Oynalari eski parchalarda qoraytirib kuydirilib berilmasdi. Zavod tomonidan hozir mana qoraytirilib kelyapti. Zavoddan shuni qoraytirib chiqarib berishyapti. Tonirovka qilishinglar ham shart emas orqa oynalarni. Xo'p, mashinamizning orqasiga kelsak, bu yerda ham yana bitta o'zgarish kiritilgan. 4-inchi pozitsiyaga qaraganda bagajlari elektron tizimda ochilib yopiladi. Ya'ni bitta knopkani bossanglar avtomatik tepaga chiqadi, bitta knopkani bossanglar avtomatik tarzda pastga tushadi. Bunisi ham katta plus beradi mashinaga. Mashinamizni bagaji ko'rishingiz mumkin, unaqa tor emas, bemalol bu yoqqa oilaviy pikniklarga yoki mehmonlarga borganda narsa solib ketsanglar ham bo'ladi. Rem komplektlariga keladigan bo'lsak, mashinamizni rem komplektlarida o'zini balon yamaydigan jitkisi, kompressori, jiletkasi, bu yerda 1.8 kilovatli zaryadkasi bor. 1.8 kilovatli aynan o'sha qanaqadir pikniklarga chiqqaningizda yoki uzoq yo'llarga ketayotganingizda olishlarni talab qilgan bo'lardim, chunki yo'llar agar zaryadga tugab qolsa, любой bitta 220
tok beradigan razetkaga borib tiqib qo'ysanglar bo'ldi. Unga faqat bitta dona perexodnik mana bunaqa mashinada. Mashinada perexodnik talab qilinadi. Yana ichida o'zini mana bunaqa. Bu nimaligini bilsanglar kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ko'pchilik bilmasa ham bu narsani hali. Mana shunaqa narsasi bor. Xo'p. Bagajni mana shu boy etib o'tganimdek avtomatik tarzda yopiladi. Undan tashqari 360 kameralari bilan jihozlangan i 5 ključovoy dostupi ham bor bu mashinada albatta. Bu endi yengillik bo'lmay qolgan. Hozir 5 ključovoy dostupi deyarli hamma yangi chiqayotgan mashinalarda bu funksiya mavjud. Bu mashina juda ham bir xavfsiz desa ham bo'ladi. Hosilaga mana bagajni yopganingizda agar bu yoqqa nimadir tiqilib qolgan bo'lsa, yopilmaydi, ya'ni siqib qo'ymaydi qo'lingizni. Mana men o'zim qo'limni qo'yib ko'rsatib beraman. Ko'rdinglar mana juda ham bir xavfsiz qilib o'ylangan mashina. Bu bagajni nafaqat bu yoqdagi knopkadan, balki pultidan ham yopsanglar bo'ladi. Pultida agar mana shu knopkani 2 marta bossanglar, bagaj o'zini o'zi avtomatik tarzda yopadi. Yopganimizda mana orqasiga, mashinaning orqasiga o'zingiz bitta baho beringlar. Qanaqa chiroyli mashina. Tajbir sportivni krossover desa ham bo'ladi buni. Tepalarda o'zini spoilerlari bor. Endi sizlar bilan mashinani ichki qismiga o'tamiz. U yoqda ham 4-inchi pozitsiyadan qanaqa o'zgarishlar bor, hozir hammasini bitta-bitta ko'rib chiqamiz, ketdi. Mashinaning eshigini ochganingizda birinchi bo'lib ko'z tushadigan joy mashinaning afishka qismi. Afishka qismiga bitta o'zingiz baho berasizlar, tushuntirmasam nomini. Juda ham bir chiroyli bir neobichniy uslubda deyman, gitaralarga qa. Necha bunga? Necha baho qo'yasizlar? Mashinaning afishkasiga prosta gap bo'lishi mumkin emas. Umuman neobichniy qilib ishlangan. Asosan ko'z ishlatilgan. Deyarli plastik unaqa yo'q, faqat mana mana shu pasi uchta joyi plastik qolgan hamma joylari ko'z qilib ishlangan. Xo'p, apshivkamizda nima bor? Mana mana nima deyishingiz mumkin. Mana amnisi kolonka tepasida bo'lsa, eshikni ochib yopasizlar. Juda ham ajoyib. Mashi ne odatiy nima? Noodatiy. Juda ham noodatiy uslubda ishlab chiqarishgan. Abyolarda bo'lsa, o'sha hamma mashinalarda bo'lgan avtomatik oynani ko'tarib turuvchi o'zini knopkalari, yana bitta narsaga ahamiyat berish kerak. Bu yoqda 4 ta oyna ham, ya'ni 2 marta bunday bossanglar mashinani oynasi avtomatik o'zi tushadi, bosib turmaysizlar ochish uchun. 4 ta oynasi ham mana shunaqa qilingan. Bu menimcha ancha katta plus bersa kerak. Yevshi boy aytib o'tganimdek, bu yoqda o'zini gitaralari joylashtirilgan. Gitara endi ko'pchilik buni gitarali mashina deb atirgan, endi bildim. Nimaga unaqa deyishadi bilmadim-u. Bu gitara emas. Mana bunaqa misol uchun narsa qo'yganingizda, mana mana shu narsa ushab turadi. Ya'ni tushib ketmasligini yoki to'kilib narsa ichadigan narsa qo'ysanglar, mana podstakanniklariga to'kilib ketmasligini oldini oladi. Abyoqda bo'lsa, bagaj ochib yopadigan knopkalari joylashtirilgan. Abyoqda bo'lsa, o'zini yana bitta kolonkasi joylashtirilgan. Akustika sistema bo'lsa, direkt akustika sistemadan foydalanilgan. Endi mashinani shofyor qismiga o'tamiz. Deflektorlarga alohida ahamiyat berasizlar. Bu menimcha o'tirgan odam buni deflektor deb o'ylamasa ham kerak. Juda ham chiroyli, o'sha aytganimdek noodatiy uslubda ishlangan. Rul. Rul deyarli charm bilan to'liq qoplangan desa ham bo'ladi. Chap tomonida bo'lsa adaptivni cruise control, 360 kamerani boshqaruvchi tugma i bu yerda monitorni gorizontal hamda frontal qiluvchi knopkasi joylashtirilgan. O'ng tomonda bo'lsa o'sha har doimgidek media monitorni qo'llab-quvvatlaydigan knopkalari bor. O'rtada bo'lsa o'zini BYD Yuan deb yozilgan logosi joylashtirilgan rulning o'rtasida. Monitor tabloga alohida ahamiyat beramiz. Juda ham ixcham, deyarli ortiqcha narsa yo'q yonlarida. Bir oddiygina ixchamgina qilib joylashtirilgan. Mashinaning zaryadkasiga ahamiyat beramiz 3%. 3% qilingan. Mana biz yo'lda yurdik bu mashinada, hozir yurganimizda 0 edi. 0% bilan ham deyarli 5-10 km masofani bemalol bosib o'tdik. I keyin o'sha boy aytib o'tganimdek, 1.8 kilovatlini olib yuringlar deyapman. Nimaga? Bizga aynan o'sha yordam berdi, ya'ni 1 soat ichida 5% zaryadkaga to'ldirib berdi 1.8 kilovat. I keyingi xudo xohlasa keyingi stansiya, keyingi zaryadning bistri zaryadning stansiyaga mana mana shu 3% bilan yetib boramiz xudo xohlasa. Sijenalariga ham alohida yondashgan dizaynerlar, bu yoqda o'zini choklari ham alohida bir sifatli qilib tikilgan, perforatsiyali, ya'ni teshuv qilib ishlangan. Yonlari sijena boshqaruvi elektron tizimda, elektroprivodni qilib ishlangan. Tepaga pastga tushib chiqadi sijenalarimiz i to'riga orqaga suriladi.
Yani bir tane arsa ahamiyat veriş gerek, bu sideniyada abduf abagref funksiyası var. Bu, Avrupa için işlep çıkarılgene bölüş gerek adaşmasam, çünkü Aziyatski versiyada abduf abagref koşulmayan bolarda. Atto versiyalarda bosa, bu abduf abagref koşulgen. Endi, benim düşünüyorum ki, yani bilseyle, sizler anıgını bilseyle, komentarı yazıp kaldırıyla. Maşinanı içki dizaynıge uzayla bitti, baka veriyle. Bilmiyim ben, o... Bana köpçülüğe tadı, Xitoy mashinalari bo'lmaydi, bo'lmaydi deyishadi, lekin tan olish kerak, Xitoy dizayn borasida juda ham bir alohida yondashadi, bilmayman ular kayfda qiladimi hamma narsani. Nu, mashinaga vashi gap bo'lishi mumkin emas, dizayniga. Xo'p. Tablo, media monitor. Media monitor BYD Harniki bilan bir xil, katta qilib ishlangan, bu ham 4-pozitsiyadan bitta farqi hisoblanadi. Klimat kontrollar bor bu mashinada 250 ve bu yada abduf abagref sideniyasi faqat oldi o'rindiqlarda mavjud. Hop, keyingisi media monitorimizga o'sha BYD ham, BYD Song Plus'lagi nima yozib bo'lsa, YouTube desam hamma narsa yozib bo'ladi. Bu problem emas. Rusifikatsiya qilsa ham bo'ladi bu mashinani. Mashinalarning nastroykalari bo'lsa, qolgan BYD'larniki bilan deyarli bir xil qilib ishlangan. Sal pastroqda bo'lsa, yana o'sha konditsioner deflektorlari joylashtirilgan. Men eng mazza qilgan narsam mana mana shu mashinaning richagi bo'ldi. Richagiga bir alohida ahamiyat beramiz. Nimani richagiga o'xshaydi? Kommentariya yozib qoldiringlar buni ham. Juda ham ajoyib. O'zim o'tirsam samolyotdek his qilyapman. Mana sizlarga bitta podskazka. Bu yerlarda bo'lsa, ko'rishingiz mumkin, klimat kontrol tugmalari, ya'ni bitta bossanglar pechka yoki konditsioner ishga tushadi. Bu yerda o'zini media shaybasi. Bu yerda bo'lsa, bu mashinamizda o'sha boya aytayotganimda avtomatik parkovka tizimi mavjud. Parkovka avto parkovkani bitta yoqsanglar, mana mana shunaqa media monitorda o'zini 3D shakli chiqadi. Mana mana xitoycha ham gapirib beradi. Va keyin bu yerga o'zingizga parkovkaga qulay joyga qo'yib, mana shu startni bosasizlar. Startni bossanglar, tormozni bitta bosib yuborsanglar, mana qarab turinglar, hozir o'zini-o'zi avto parkovka qiladi mana mana shu belgilagan joyimizga. Belgilagan joyimizga o'zini-o'zi avto parkovka qiladi. Rullarga o'zingizlar ahamiyat beringlar. Rul mana tormoz, gaz, hech balonni bosmayapman. O'zini-o'zi avto parkovka qilishiga bitta baho berib qo'yasiz. Mana mashina o'zini avtoparkovka qildi. Ko'pchilik aytadi, juda ham sekin avtoparkovka qiladi deb, undan o'zim qilganim yaxshi deyishadi. Lekin mana o'ylashim bo'yicha ayollar uchun juda ham qulay funksiya hisoblanadi, chunki ayollar parkovka qilishga juda ham qiynalishadi. Anchagina daji bor, men hayron qolgan narsam, misol uchun bitta joyga parkovka qilsa, agar chizuvlar chizilgan parkingga juda ham anu aniqlik bilan parkovka qilyapti. Juda ham gap bo'lishi mumkin emas. Aqlli funksiya o'ylab topishgan xitoyliklar. Yana avtohold tizimi bor. Avtohold nima deyishingiz mumkin? Ya'ni o'sha svetoforlarda to'xtab turganingizda bu funksiyani yoqib qo'ysangiz, tormozdan oyog'ingizni olganingizda bu mashina o'zidan-o'zi harakatlanib ketmaydi, joyida turadi. Yana drive modlariga keladigan bo'lsak, mashinada 1 2 3 3 degan. 1 2 3 ketdi. Endi mashinaning drive modlariga keladigan bo'lsa, ya'ni rejim va vajdeniyalariga keladigan bo'lsa, mashinada 3 ta drive mod bor, ya'ni eco, normal hamda sport. Mashinada 2 ta podstakanniklar bor bu yerda, i bu yerda o'zini bari joylashtirilgan. Keyin boya sideniyalarni gapirayotgani bitta narsani esdan chiqdi. Bu 4-pozitsiyada mana mana shu sideniya bu yerda ruchnoy reglirovka bo'ladi, a bunda bo'lsa elektroprivodni qilib chiqarilgan bu yo tomonda ham. Ketdi. Qor ochsan, hozir qor tushib ketadi, birata. Ovali mashinani kadr qilib qo'yib olasiz, gapiraman. Ketdimi? Gapiravering. 1 2 3 ketdi. Mashinamizda panoramali luk albatta mavjud. Kelgan ko'pchilik Xitoy mashinalarini bilsanglar,
panorama qo'ygandan keyin, lyuk qo'ygandan keyin ayniqsa O'zbekistonda issiq kunda qiynalishadi. Chunki tomdan deyarli anaqa o'tib ketadi, nima quyosh nuri o'tib, mashinaning ichi qizib ketadi. A bu mashinada bo'lsa o'zining pardasi ham bor. Pardasini yopib qo'ysanglar, aynan o'sha quyoshli kunlari sizlarga anchagina asqotadi. Mashinaning tepasini tonirovka qilib yurmaysizlar. Mashinamizga chiroy berish maqsadida o'zini podsvetkalari bor bu yerda. Podsvetkalarning rangini media monitor orqali bemalol boshqarsangiz bo'ladi. O'zingizga yoqqan rangga qo'yib olsangiz bo'ladi. Masalan, menga qizil yoqadi, o'shaning uchun mana qizilmi, rozavimi. Xullas, mana shunaqa rang yoqqan uchun o'zim shunaqa qo'yib qo'ydim. Hozir sizlar bilan endi mashinaning orqasini ko'ramiz. O'tga sig'im qancha, keyin yana bitta sizlarga bonusimiz bor, o'sha orqasi turibdi, shuni ham ko'rsatib ketaman, ketdik. Videoni shu joygacha ko'rganingizlar uchun sizlarga kattakon rahmat. Agar hali ham podpiska bilan like bosmagan bo'lsangizlar, bosib qo'yishingizni sizlardan iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Chunki sizlarning podpiska likinglar bu mashinani ko'p ko'rilishiga, videosini ko'p ko'rilishiga, ko'p sotib olinishiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun sizlardan podpiska like obязательно kutib qolamiz. Sizlarga bonus deb aytgan narsa mana mana shu o'zini poliklari bo'ladi. Hozir endi bonus ham deyishga to'g'risi odam xijolat, chunki deyarli qo'shib berishyapti, lekin ko'pgina zakazga olib keltirganlarda yo'lda o'g'irlatib qo'yishadi bu narsani, juda ham ko'p olib qo'yishadi, ya'ni o'sha olib kelmayotganda. Keyin uni nima qiladi deyishingiz mumkin. Deyarli mana amnaqalarni ham olib qo'yishyapti hozir zaryadkalarini. Nimaga deyishingiz mumkin? Chunki uni ham sotib soqqa qo'yishyapti sekin xitoyliklar. Xo'p, endi sizlar bilan mashinaning orqa qismini ko'rib chiqamiz, sig'imini. Undan oldin amalarni bagajga joylab qo'yamiz. Mashinaning orqasiga keladigan bo'lsak, orqasini ko'rishingiz mumkin, anchagina keng. Bu yerda ikkita musht joy bor, tepada bo'lsa bitta musht joy bor. Mana bo'yimni aytadigan bo'lsam, bo'yim 1.75, atrofida bemalol bu mashinada mana hozir oldida o'tirdim, oldida ham o'zimni qulay his qildim. Ya'ni sizning hech qanaqa reglirovka qilish shart emas. Orqasida ham yana shuncha joy qovotdi. Bemalol menimcha bu yoqqa 3-ta odamni o'tkizib ketsanglar ham bo'ladi. Orqasida ham bo'lsa o'zini deflektorlari joylashtirilgan. Mashina narxini aytib o'tganimda, o'sha videoni boshida aytib o'tdim, 28800 dollar 5-inchi pozitsiyasi. 4-inchi pozitsiyasi bo'lsa, 27800 dollarni tashkil qiladi. Undan tashqari BYD Champion, BYD Seagull avtomobillarini ham bizdan xarid qilsangiz bo'ladi. U uchun to'liqroq ma'lumot, narx haqida ma'lumotlar kerak bo'lsa, mana mana shu nomer yozib qoldiramiz. Bemalol o'sha nomerlarga murojaat qilsangiz, bu mashina yoki yana boshqa mashina haqida sizlarga to'liqroq qilib menejerlarimiz ma'lumot berishadi. Xullas, obzor sizlarga yoqdi degan umiddaman. Bu China Motors, Manodir Abdullayev. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha.